qo'lidan ish kelgan har bir odam aka bo'ladi yoshi dan... kichik bo'lsa ham katta ha. bo'lsa farqi yo'q qo'lidan ish kelmagan har qanaqangi odam brаtishka bor choy damlab kel oladi deymanda de? sababi yonimizga yosh bolalar keladida lekin konditsioner ustasi mani konditsionerim buzuq aka shuni tuzatib bering deymanda de? yoki bir stanogim buzuq yoki kafel qo'yib berish kerak yo santexnikani tuzatish kerak qo'ldan ish keladida aka iltimos vaqtingiz bormi keling qilib bering shu narsani deyman de? lekin qo'lidan hech bir ish kelmagan odamga man qanaqa aka deyman tursang turibsan mayli turaver deyman bor uni olib kelib berib bun qo'yib qo'yib mana buni ko'tarib tur deymanda bo'ldi boshqa ish aytolmaysizda unga o'shaning uchun qaysidir bir kasbni zo'r mutaxassis professionali bo'lishingiz muhimda agar ishingizni zo'r ustasi bo'lsangiz har bitta holatda ham sizga odamlar yozilib navbat kutib turadida sartarosh bo'lasizmi santexnik bo'lasizmi farqi yo'q pul ketingizni quvadi albatta odamlar poylaydi shu odamga ishim tushsa ishim bitadi